Musulmonni so'kinishligi fosiqlik, urushligi kofirlik. Hozirda odamlar tabiati aynan shunaqa bo'lib ketganki, birov bilan ozgina bahs qilib qolsa, ozgina tortishib qolsa, bir pasda haqorat qilishga o'tadi. Seni aqling yetmaydi hech narsaga deydi. Sen o'zi bu narsani bilasanmi o'zi? Darrov tili bilan ozor, aziyat, ta'na yetkazishlikka kiradi. Mana shu narsa sibob deyiladi. So'kinishlik deyiladi. So'kinishlik degani hech deb turib hali biz bilgan so'kinish emas. Sen hech narsaga aqling yetmaydi, farosati yo'q odamsan sen. Mana qilsan deyaptim, shu ham so'kinishlik bo'ladi. Modomiki siz gapirayotgan gapdan ham suhbatingiz ozor chekyaptimi? Demak bu so'kinishlik deyiladi. Ammo iymonlik, tarbiyalik, axloqli kishi 10 soat bahs qilishi mumkin siz bilan. Lekin biron marta sizni dilingizni og'ritadigan so'zni gapirmaydi. Birodarlar, bunaqa odobni qayerdan olamiz?